To'rtkul tumani iqtisodiy negizining asosiy qismini paxtachilik tashkil etadi. Shu sabab tuman sanoati ham paxta xom ashyosini qayta ishlashga ixtisoslashgan. Tumandagi omma tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyat qayta ish boshlaganiga endigina 1 yildan oshgan bo'lsa-da, shu qisqa vaqt ichida trikotaj mahsulot ishlab chiqarish bo'yicha mamlakatda o'z o'rniga ega bo'ldi. 2017-yilning fevral oyidan ish boshlangan tekstilda 200 nafar ishchi bo'lib, ular kalava ipdan mahsulot tayyorlash ishlarini bosqichma-bosqich amalga oshirishadi. Guvohi bo'layotganingizdek, bu yerda bir necha bosqichdan iborat bo'lgan jarayon olib boriladi. Bo'yash, trikotaj va tikuv sexlari kabi katta bo'limlardan tashqari, bichish, dazmollash, qadoqlashdan tashkil topgan kichik bo'limlar ham mavjud. Har bir bo'limdagi ishchi xodimlar o'ziga topshirilgan vazifani mukammal darajada bajarishadi. Qo'ligul chevar ayol-qizlarimiz bichish, tikish ishlarini olib borishadi. Omma tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatda 200 nafardan ortiq qo'ligul chevarlarimiz iste'molchilarga o'z vaqtida mahsulotlarni yetkazib berish uchun tinim bilmay mehnat qilishadi. Hozir men turgan yer tikuv bo'limi bo'lib, bu yerda bichish, tikish, dazmollash hamda qadoqlash bo'limlari mavjud. Hozir qadoqlash bo'limi xodimlarining ish faoliyatini kuzatamiz. Tayyor bo'lgan mahsulotni ko'zdan kechirish uchun sifat nazoratchisi Zulxumor Barinova ishchi xodimlarning ishini kuzatib, mehnat samarasi bo'lgan kiyim-kechaklarning sifatiga alohida e'tibor qaratib, ularni yetarli darajada baholaydi. Kasada 2010-yildan buyon ishlab kelyapman. Avval tikuvchi bo'lib ishga kirganman. Keyin ishlarim yaxshi bo'lganligidan keyin sifat nazorat bo'limida ishlayapman hozir. Sifat bo'limini boshliq qilib tayinlashdilar. Klassimda 15 ta qiz ishlayapti. Sifatlarni yaxshilab tekshirib, iste'molchilarga yaxshi mahsulot berishga harakat qilyapmiz. Biz O'zbekistonimizga sifatli mahsulotlarni yetishtirib, o'z hissamizni qo'shganimizdan baxtiyormiz. Barcha ishlarga kamarbasta bo'lib, korxonaning yuqori darajada faoliyat ko'rsatishiga sababchi bo'lib kelayotgan Otabek Asadullayev Omma tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari sifatida ish olib boradi. 200 nafar ishchi xodimlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bizning to'rtkul omma tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatida bugungi kunda 200 nafardan ortiq ishchi xizmatchilar faoliyat yuritib kelishmoqda. Mas'uliyati cheklangan jamiyatimizda bugungi kunda kalava ipdan boshlab tayyor mahsulotgacha bo'lgan holat ish faoliyati olib borilmoqda. Korxonamizga masalan kalava ip kiradigan bo'lsa, bu yerda bo'yash sexi, trikotaj sexi va oxirida tikuv sexida mahsulotlar tayyor holatga keltiriladi. Korxonamizda 50%dan ortig'ini ayol-qizlar tashkil qilishadi. Shularning orasida kollej bitiruvchilari ham mavjud. Biz korxonamizda nafaqat kollej bitiruvchilarini kasbga o'rgatish bilan, balki ularni malakali tikuvchi holatiga yetkazishda ham korxonamizdagi yetuk mutaxassislar o'z ulushini qo'shmoqda. Korxonamiz
mahsulotlari nafaqat O'zbekistonga, balki chet elga ham eksport qilib yuklatilmoqda. Bugungi kunda hozir korxonamizda o'zlaringiz ko'rib turganingizdek, chet elga olingan shartnoma o'z vaqtida bajarilishi uchun ishchilarimiz jadallik bilan faoliyat qilishmoqda. Korxonamizdagi o'zgachalik tomoni korxonaga kelgan kalava ip tayyor mahsulot holatida chiqib ketadi. Bu bizani tumanimizda, nafaqat tumanimizda, respublikamizda o'ziga bo'lgan bir o'zgachaliklardan biri bo'lib hisoblanadi. Ertalabki 9:00 dan 17:00 gacha olib boriladigan qizg'in ish jarayonida tushlik ham tashkil etilgan. Endilikda ishchi xodimlar uchun yanada qulay bo'lish maqsadida transport qatnovi ham yo'lga qo'yilish arafasida. Bunday qulay imkoniyatlardan ruhlangan xodimlar serg'ayratlik bilan faoliyat yuritib kelishmoqda. Shuni aytib o'tish joizki, ishsiz fuqarolar, kollej bitiruvchilarini ish bilan ta'minlash maqsadida yana 70 ta bo'sh ish o'rni yaratilgan. Men Sag'inboyeva Tursunay, kollejni bitirib, shora 4 kilometr tekstilni shagirdim. Ishim yaxshi. Birda o'quvchi tikuvchi bo'lib shagirib, sertifikat olib, ish faoliyatini yurgizib turibmiz. Gunina 1100-1200 norma bajaramiz. Futbolkilarni tikib yetkazib beramiz. Ish sharoitimiz yaxshi, hamma sharoitlar yaratilgan. Obyektimiz ham bor. Men shuda ishlab yurganimdan xursandman. Tekstilning asosiy ish faoliyati buyurtma asosida olib boriladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 100 dan ortiq kiyimlar kolleksiyasi jamlangan bo'lib, bu yerdagi barcha kiyimlar tarkibi 100% paxtadan iboratdir va ishchilarimiz iste'molchilarga sifatli mahsulot yetkazib berishda o'z hissalarini qo'shishmoqda. Omad tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyat kabi ko'plab korxonalarning bo'lishi nafaqat tumanimizning, balki butun mamlakatimizning rivojlanishi uchun hissa qo'shadi.